kimyoviy bog'lanish 52 ikkinchi test 5 mol karbonatan gidrid 10 mol is gazi aralashmasida jami bog'lar necha foizni sigma bog'lar tashkil qiladi Xo'p, 5 mol karbonatan gidrid berilgan va 10 mol is gazi berilgan strukturalarini yozib olamiz demak karbontangidrit strukturasi ushbu ko'rinishda s on strukturasi demak ushbu ko'rinishda demak CO tarkibida bitta sigma bog' bitta sigma bog' ikkita pi bog' bor hop karbontangidrit tarkibida ikkita sigma bog' va ikkita pi bog' bor ushbu qo'sh bog'larni bittasi sigma bittasi pi bu yerdagi uchtalik bog'ni bittasi sigma ikkitasi pi ho'p demak 5 mol karbontangidrit tarkibida 10 ta sigma bo'ladi va 10 ta pi bo'ladi bir molni tarkibida ikkita sigma ikkita pi bo'lsa besh molini mana bu yerda besh mol berilgan besh molini tarkibida o'nta sigma o'nta pi bo'ladi so esa o'n mol berilgan bu yerda o'nta sigma bo'ladi va yigirmata pi bo'ladi demak umumiy bog'la o'n o'n yigirma o'ttiz umumiy bog'la ellikta bo'ldi demak ellik yuz foiz hamma bog'lar bu jami bog'lar va ichida sigma bog'larni foizini so'rayapti sigma bog'lar bu yerda o'nta bu yerda yana ta. hammasi bo'lib demak 20 ta sigma bog' bor 20 ta sigma bog' nechi foiz bu proporsiyani ishlasak demak 40 foiz kelib chiqadi bizga 40 foiz bu C javob degani